Bugun sizlar bilan yana o'sha qayiqli o'yinni ikkinchi qismini o'ynaymiz. Sizlar bilan yana do'stim 48. Salom hammaga, bilasizlar, bu ikkinchi qismimiz. Bu yerda kuchaydik ana. Do'stlar, keyin sizlarga bitta gapim bor. Boya 48 mana bunaqa kema yutib oldi-yu. Man ozgina qiziqarli bo'lishi uchun o'ynayotgandim, mana bu tushib qoldi menga. Eng oxiridagi joydan. Bosim, bosim, bro. Bro, ketib qolsiz. Yashang, bro. Bosilmayapti. To'ma, tushib ketaman. Man tushib ketmayapman. Ana, yuring eng chetga. Voy, zanglaganim tushdi. O'tiring, o'tiring. Bosim. O'tirdingizmi? Odam chiqsin, to'xtang. Farqi yo'q, hech kim chiqmayapti. De, ulgurmadingiz. O'tir, o'tir, ulgurmading, brachka. Ko'pyalarni ko'rasizlarmi? Uy, uy, uy. Nima bo'ldi? Tepaga tushib ketdik. Bratlar, endi mana shunaqa omadim keladi mana. Ko'rinadi, ko'rinmaydi. Bundan ko'rinmasdi. Ano, bunga chiqib qoldi-da, keyin man siqilib o'tirdim pul yig'ib. Keyin menga mana shu tushib qolsa bo'ladi. Man yurolmayman, o'zi yuradi. Sochilib ketdi-yu, zanglagan. Zang bo'lib yotibdi hamma joy. Keldi-yu, bro. Qolmadi. To'kilib ketdi. Menga ham 250. Musurbotov 250 dan boshqa. Bro, manikiga o'tiring. Bro, siz o'zingiznikini, men o'zimnikini qo'yib ko'ramiz poyga. Lekin manikida o'tirasiz. Ha? Bro, bo'ldi, ketdi. To'xtang, hali bosmang. Odam o'tirsin. Qana ko'radi. Manikiga hech kim o'tirmaydi. Mana siznikimi? Pikmi? Pikmi bek. To'xtang. Kimnikiga birinchi o'tirar ekan ko'ramiz. Bila paydot bosormi? O'tiring. Bro, o'tiring. Хорош, bro. Voy, tiqilib qopti mana bitta. Bro, bosoring. Bosdingizmi? Oy, biz ham bitta tiqilib qoldik. Bo'ldi, ana. Uy, uy, uy. Nima bo'ldi? Mana ishlayapti. Bo'ldi, yutqizdingiz unda. Uy, helikopter, helikopter. Mana bitta timsohga o'tib ketishimiz kerak, timsohdan joyinga tegdi, sochilib ketdi. Voy, san jipiriq. Tezligimizni to'xtatib qo'ydi. Suyak sindirish o'yiniga o'xshar ekan, bilasizlarmi? Robloxda suyak sindirish o'yini bor. Keldingizmi, bro? Nimadirga bir minut qolibdi. Bizani oldimiz qolmadi. Orqamizmi, oldimizmi? Yomg'ir beryapti. Mingdan o'tib ketdi hozirgina. Qancha plyus bor, bro? Men puldan muammo yo'q, chunki o'sha eng yaxshisini ochib bo'lganman. Bro, mendan zo'ri yo'q. Eng yaxshisini ochib oldim o'zi. O'tiring. Keling. Poyga qilamiz, qanisiz? Bro, tushuning, birovlarnikidan. Ko'rib turibman. Bro, ketib yubordingiz. Manikida ketgan yaxshi undan ko'ra, chidamliroq. Kelinglar, zanglagan tushdi yana. Boshqacha zanglagan ekan, bu чистый zanglagan. Oqarmaga. Kelinglar, o'tiringlar mana. Yuringlar, yuringlar, o'tiringlar. Roy keldi, Pop keldi. Bosib yubordi kimdir, yo. Bosilib ketdi. Men bosganim yo'q lekin. O'zi bosdi-yu menimcha. Geyim nima qilyapsiz? Sizdan osh ketdim. Зато o'lgansiz. 10 ta olmos bo'ldi, 11 ta bo'ldi, 12 ta bo'lmadi. 19 ta? Biz uchib yuribmiz mana bu yerda. Bittasi tushib qoldi. Oppa, salto otdi ekan. Ay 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 ay. Sochilib ketdi уже. 14 ta bo'ldi bizada olmos. Keldik. Уже birov keldik biza. Biz kelmaganmiz. O'tib ketgan. Voy, yangi kema tushdi birov. Anaqa. Endi. Hozir ko'ramiz qaysi yaxshi ekan. Oy oy oy. Bittasi yerda. Birov tushing, menda ham bor-u. Tushing, ketib qolasiz hozir, tushing, tushing. Chiqing. Men bilan bir xil sakrayapsiz. Ketdingsan уже. Tushing, tushing, tushing. Yuring. Eng zo'r, eng yaxshi narsa ekan. Eng oxirida turibdi. Mana tushing. Yo'q, bundan ham, bu meniki emas. Tushing, qattasiz. Mana qo'ydim. Ha. Eng yaxshi narsa ekan. Eng oxirida turibdi. Eng oxirida turibdi ekan. Hali qizingiz. Shimsan. Oy oy oy, sochilib ketdi-yu bu. Shunchasi oson bo'ladi. O'zi tushib ketdi-yu. Ey, kim itardi orqadan? Tushib ketdi-yu odam. O'ldim men. Musur ekan. Ishonmaydi. Kemalari musur. Bo'ldi, bo'ldi. O qanaqa o'tadi u portaldan? Hammaga hayotlarda o'tiraman. Bro. Voy, bro jinni bo'lib qoldimi? Bro, mana sarga qarab turib. Keyin kechki yoqishimiz mumkin agar. Hamma 60 buguncha 60 ga ketsak, doim yoqamiz, hamma kiradi. Mayli 11 kiradi. Hay, o'g'lingiz bo'lmadi. Shunchasi oson bo'lmadi. O'tirib man o'tirolmas akam yo'q mana. Fol ko'rasizlar. Hammaga xayr. Boshqa like obuna so'radi. Like obuna bosinglar. Eshityapsizlar? Bitta brata. Men nomimdan ham gapirib beryapti, vrachga. Shu bilan do'stlar, Keyingi safar boshqa vrachni chaqiramiz, uchalamiz o'tiramiz. Balkim to'g'rilanamiz, balkim ikkalamiz yana. Hammaga xayr. Shu bilan do'stlar, bugungi videomizni kemani ichida tugatamiz. Hammaga xayr bo'lmasa. Yotib tugatib beraman mana sizlarga. Mana xayrdonman, ko'rasizlar.